Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. 3 kun davomida tayyorlagan Captiva 4 avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Ushbu avtomobilga biz 3 bosqichli professional polirovka, himchistka hamda tonirovka xizmatlarini qilib berganmiz. Avtomobilni tashqi ko'rinishiga ko'rib, bizning ishimizga baho berishingiz mumkin. Avtomobil yondi deymizmi, oyna bo'ldi deymizmi, ish qilib qancha maqtanadigan so'zi bo'lsa, bemalol manimcha ishlata olasiz, qo'rqmasdan. Avtomobillar zavodskoy kraskasi, zavodskoy laki bo'lgani uchun bizning ishimiz ham zo'r ko'rindi. Mana ko'rishingiz mumkin kapot qismi hamda tashqi taraflarni. Mana ko'rishingiz mumkin umumiy videodan ham avtomobil juda ham derski bo'ldi, chunki avtomobilga armalan tonirovkasini olib berganmiz. Avtomobilning orqasiga 100 tali, oldiga 70 tali, tashqari yaxshi ko'rinadigan, mana ichkaridan tashqari yaxshi ko'rinadigan plyonka qurib berganmiz. Ko'rasizlar, bizning studiyamiz hozircha qorong'u, lekin o'shanda ham tashqari zo'r ko'rinmoqda. Kechki paytda ham bu plyonka uyaltirmaydi. Ham bu quyosh zararli nurlardan saqlovchi skin care sertifikati bor bo'lgan plyonka hisoblanadi. Qo'lingizni kuydirmaydi. Ultra binafsha nurlardan sizlarni himoya qiladi. Avtomobilga Us Custom Pro tomonidan mana bunaqa Carlex dizaynda koreyski materialdan nakitga chuqur qilib berilgan. Bunga 2,5 yil garantiya beryaptilar. Siz aytganlar, agar 2,5 yil ichida qizarib, sarg'ayib qoladigan bo'lsa, tekinga almashtirib beraman deb turib avtomobilga mana shunaqa chuqur qilib berganmiz. O'ziniki koja bo'ladi. Koja bilan yurish yoz payti juda ham qiyin, o'zingizlar bilasizlar. Xo'p, avtomobilni himchistka qilganmiz. Ko'riklarni yechib qilganmiz, mana obshivka qismlarini ham ko'rib bizning ishimizga baho berishingiz mumkin. Avtomobilning orqasi mana orqasi ham xuddi shunaqa seriozniy bo'lib qolgan Carlex dizayndagi chuqur bilan. Avtomobil orqa o'rindiqda o'tirgan passajirlarni ham yuraklari siqilib ketmaydi qop-qora tonirovkada. O'shaning uchun mana eng premium armalan plyonkalarni tortib berganmiz. Avtomobilning polirovkasi esa menimcha ta'riflash, maqtash shart emas, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Decarling Detailing studiyasiga murojaat qilishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.